Tai Lung, Lord Cheng, Kai va Hameleon. Ajdarho jangchisining 4 tala eng kuchli raqiblaridan, ammo barchasini bizning panda mag'lub qilgan. Tai Lungga barmoq qaychi uslubini qo'llagan. Lord Chengni o'z qurollari orqali yo'q qilgan. Kai'ni ruhlar olamiga si quvvati bilan yengdi. Hameleonni esa asosiy yordamida yengdi. Ammo bugungi mavzu bu haqida emas. Shu 4 tala yovuz o'rtasida eng kuchlisini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Bu video esa si quvvati va Po'ning sho'xliklariga boy bo'lishi kutilmoqda. Shuning uchun oxirigacha ko'rishingizni maslahat beramiz. Keling, dastlab yovuzlarni filmlar ketma-ketligi bo'yicha birma-bir ko'rib chiqsak. Shunday ekan, dastlabki yovuz jangchi Ajdarho nomasining rasman egasi Tai Lung. Uning jismoniy tanasi juda kuchli. Kung Fu'ni ustoz Shifudan o'rgangan bo'lsa-da, hatto undan da o'tib ketgan. Yana ancha intizomli. Uning uchun Ajdarho jangchisi bo'lish asosiy maqsad bo'lib, hissiyotlari esa umuman yo'q bo'lib ketgan. U mukammal jangchi va Kung Fu'ning mohir ustasi. Keyingisi Lord Cheng. Uning jangovar qurollari, harbiy g'oyalari juda mukammal, olovli atarlari ham bor. U deyarli yengib bo'lmas darajada, ammo yakkama-yakka jangda emas. U Kung Fu'dan deyarli bexabar. Kai ajoyib sarkarda va jangchi, yana Uguening qiroldosh birodari ham. U ustoz Ugueni yaralangan paytida pandalar qishlog'iga olib borib, u yerda si quvvatini so'rib olishni o'rgangan. Zangora saroyini yo'q qilgan. Ustoz Shifu va beshlik a'zolarini zangora yordamchilariga aylantirib olgan. Shu bilan birga ko'plab ustozlarni ham. Yana mag'rur, qo'rqmas va biroz takabbur oxirgi raqibimiz esa Hameleon. Dushmanlar qiyofasiga kira oladi, kuchlarini ham o'zlashtira oladi. Faqat tanasining ba'zi qismlarida chandiqlar qoladi va unga ruhlar olamidan yovuzlarni chaqirib olish uchun uning asosi kerak bo'lgan. Keling, endi ularni ballar tariqasida solishtirib chiqamiz. Chidamlilik: Tai Lung 4 ball, Lord Cheng 3 ball, Kai 5 ball, Hameleon 2 ball. Jangovorlik 5 3 5 2 ball. Aql 4 5 4 4 ball. Yashirinish 3 4 4 5 ball. Hujum 5 3 5 2 ball. Bundan ko'rinib turibdiki, mutlaq g'olibimiz Kai. Bu aniq va haqqoniy g'alaba sanaladi. Chunki ruhlar olamida Tai Lungni ham yenga olgan. Buning qanday bo'lganligi haqida esa bizda biroz taxminlar mavjud. Faqat bu keyingi videolarimizda. Shunday ekan, obuna bo'ling, like bosing va keyingi videolarimizni ham kuzatib boring.